Assalomu alaykum, aziz kanalimiz obunachilari, Lifestyle Uz kanaliga xush kelibsizlar. Kanalimizda yana biz bilan birga ekanligingizdan va videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan kuzatib borayotganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Agar kanalimizga birinchi bor kirgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar, qo'ng'iroqcha va like tugmalarini ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Sababi yangi video qo'yganimizda sizlarga eslatma boradi va eng so'nggi modadagi liboslarni kuzatib borishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi videomizda biz sizlarga to'y tantanalariga va bayram oqshomlariga kiyishga вечерний liboslarni taqdim etyapmiz. Ushbu taqdim etilayotgan kiyim-kechaklar sotuvda bor. Bularning narxi va razmerlari bilan tanishish uchun описание da Telegram ссылка mni qoldirganman. Har bir videoni kommentariyasining boshida ham Telegram ссылка mni joylab boryapman. Ushbu ссылка orqali kirib, liboslarni razmeri va narxlari bilan ko'rishingiz va o'zingizga yoqqan tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Ekranda Instagram, Telegram sahifalarimni ham nomini yozib qoldirib boryapman. Ushbu sahifalarimizga ham obuna bo'lib qo'llab-quvvatlasangiz juda xursand bo'lardik. Sababi liboslarni faqat Telegram kanalimizga, YouTube kanalimizga, balki Instagram kanallarimizga ham razmer va narxlari bilan joylab boramiz. Bemalol xohlagan sahifangiz orqali kuzatishingiz va o'zingizga yoqqan tanlagan libosingizga buyurtma berishingiz mumkin. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magaziningizni reklama qildirish istagida bo'lsangiz, biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz, chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. Bir karar, bir karaş tuzaktır. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Sen sevaman deb aytma. Oldin kalbingdan buni so'rab tekshir. Sen sevmasang, boqma. Sevgan yurakka bir qarash tuzoqdir. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.